savolga javob beraman. Bu savolning egasi. Ichimdagi gaplarimni aytishga, to'kishga balki haqiqiy do'st yo'qligidir. Hech kimga ishonmaganimdanmi degan. Endi odamlarga ishonmaslik bu o'ziga ishonch yo'qligini belgisidir. Endi hamma odamga ishonib ketgan odam o'ziga ishongan bo'ladimi degan savolga javob yo'q. Odamlarni baholay olish o'ziga ishonch degani. Ya'ni kimgadir qachondir ishonmagansiz, ammo o'zgardi, qilayotgan qiliqlari va hokazo bu narsalari sizga to'g'ri kelyapti. Endi mana shu odamga ishonsa bo'ladimi? Ishonib jim o'tirish mumkin emas. U har qadamini, har gapini baholashi kerak. Ana shu bahoni bera olsangiz, hamma odamga ishonishingiz mumkin va tahlilingizga qarab qaysidir odamlarga ishonmaslik mumkin. Endi hamma gapni to'kishga haqiqiy do'st yo'qligidir degan narsaga javob, siz hamma narsani birovga to'kishingiz faqat psixolog bo'lishi mumkin. U anonim ishlaydi, ya'ni gapingizni birovga tashlamaydi. Endi do'stga do'st sizga do'st. U psixolog emas. Mana aytaylik, siz uyingizni eshigini taqillatib kelib, har kuni mazg'ava sotaman, mazg'ava sotaman desa olasizmi? Albatta olmaysiz. Ya'ni do'st ham dardingizni psixolog sifatida eshita olmaydi, unga baho bera olmaydi. Bir eshitadi, ikki eshitadi, uch eshitadi. Har safar siz ichingizda endi o'qishni dardkash degan narsa nima deydi? Samimiy maslahat beradigan, unga xolisona yondashadigan bu hozirgi zamonda bu psixolog. Vaqt kamayib ketdi. Odamlar vaqti kamayib ketdi. Birovni eshitishga toqati kamayib ketdi. Avvallari xalqda ichida psixologlar bo'lgan. Xuddi siz aytgandek do'st bo'lgan ular. Hozir endi bu mana shunaqa bu degani yo'q, dardkash yo'q, shunaqa o'rtoq yo'q bo'lib ketibdi, psixologni ishini qiladigan, eshitadigan, sizga taskin beradigan bo'lib ketdi degani emas, bor. Ammo siz topolmayapsizki, shu kerak emas deb hisoblaysiz. Kerak emas uni aytish. Shuning uchun bir kerak emas deb hisoblaysizda, aytib ko'rgansiz, yoqmagan uni gapi, munosabati boshqalarga tarqatib yuborgan va hokazo, va hokazo. Shuning uchun o'zingizni ayblamang. Siz shunaqa insonsiz, yomon emassiz. Va yashashda davom eting. O'zingiz o'zingizga dardkash bo'lsangizgina davo bor. Ya'ni o'zingizni avval o'zingiz tushunib ko'rishingiz kerak. Nima bunaqa qildim? Nima bunday holat yuz berdi? Va hokazo. Shundagina o'zingiz o'zingizni tushunolsangizgina boshqalar sizni tushunishni boshlaydi.